O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining alohida farmoyishiga asosan 25-iyuldan 25-avgustgacha o'tkazilishi belgilangan intizom oyligi doirasida mamlakatimiz mustaqilligining 32 yilligi munosabati bilan yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida Andijon viloyati ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida turli ma'naviy-ma'rifiy tadbirlar davom ettirilmoqda. Baliqchi tumani ichki ishlar bo'limida o'tkazilgan ma'naviy-ma'rifiy tadbir ham bunga yaqqol misol bo'la oladi. 8-avgust kuni Baliqchi tumani ichki ishlar bo'limida xodimlarning kitobga bo'lgan mehrini, bilim va tajribalarini oshirish maqsadida kutubxona tashkil etildi. Ushbu ziyo maskanining ochilish marosimida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi hamda Baliqchi tumani ichki ishlar bo'limi rahbariyati, hokimlik va jamoatchilik vakillari ishtirok etdilar. Marosimda so'z olganlar mamlakatimizda aholi, ayniqsa kelajak avlodning ma'naviyatini yuksaltirish, yoshlarni milliy qadriyatlarimizga hurmat ruhida tarbiyalash, axborot kutubxona muassasalari faoliyatini yanada takomillashtirishga alohida e'tibor qaratilayotganligi haqida so'z yuritdilar. Kitob mutolaasi va uning inson kamoloti, ma'naviyatini yuksaltirishdagi ahamiyat xususida atroflicha fikr-mulohazalar bildirdilar. Ushbu ziyo maskanida 1000dan ortiq kitoblar jamlangan bo'lib, ularning 400dan ortig'i o'zbek, 200dan ziyodi jahon adabiyotining durdona asarlarini tashkil etadi. Shuningdek, 100dan ortiq ijtimoiy, siyosiy va 300dan ortiq elektron adabiyotlar o'rin olgan. Mana bugun Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi Baliqchi tuman ishlar bo'limida Baliqchi tuman shaxs tarkibi uchun kutubxonaning ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Bundan tashqari Baliqchi tuman ishlar bo'limida xodimlar uchun navbatdagi kitob yarmarkasi joriy etildi. Kitob yarmarkada ham xodimlarimizni kitob xarid qilishdan ko'rishimiz mumkin. 200-300dan ortiq kitoblar xarid qilib keldik. Chunki bu nimani beradi? Bu xodimlarimiz bilimga chanqoqligini beradi. Buni yana kelgusidagi vazifalarimiz bor. Kelgusida ham boshqa shahar tumanlarda ham kitob yarmarkasi, kitob savdolarini tashkillashtirishimiz biz uchun maqsad qilib olingan. Jarayonda tuman ichki ishlar bo'limi tarixi hamda sohada uzoq yillar ishlagan xodimlarning ibratli hayoti va namunali faoliyatiga oid vatan oldidagi burch inson uchun muqaddasdir nomli kitobning taqdimoti ham o'tkazildi. Taqdimot davomida yangi nashrdan chiqqan kitob xodimlarning kasbiga bo'lgan qiziqishini, mehrini oshirish bilan birga intellektual salohiyati va dunyoqarashini yanada yuksaltirishga xizmat qilishi alohida ta'kidlandi. Shuningdek, Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi hamda Andijon davlat universitetining mutaxassis psixologlari ishtirokida Baliqchi tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari o'rtasida xodimlarni fuqarolar bilan muloqot jarayonida xushmuomalada bo'lish mavzusida seminar-trening ham o'tkazildi. Shuningdek, tadbir davomida ichki ishlar bo'limida kitob yarmarkasi tashkil etildi. Yarmarkada faol ishtirok etgan xodimlar ko'rgazmadan o'rin olgan badiiy hamda ilmiy ommabop kasbga oid kitoblardan o'zlari va oila a'zolari uchun xarid qildilar. Bu samarali loyiha esa xodimlar o'rtasida kitobxonlikni targ'ib qilishda muhim ahamiyat kasb etganligi shubhasiz.